Men bunaqalarni paketga o'ragan holda befarosatlar deb atayman. Buni yanada qo'pollashtirish mumkin, lekin social media, ya'ni ijtimoiy tarmoqqa chiqib bunaqa so'zlarni gapirib bo'lmaydi. Nega hozirgi qizlarga rashksiz, ya'ni dayus erkaklar yoqyapti? Nega ular rashk qilmaydigan, tergamaydigan, nima bo'lib, nima qilayotganini so'ramaydigan erkakni u qiz, ya'ni boshqa erkaklar bilan yursa, salom alaykum bo'lsa, как лучшая подруга deyshadi, как tanish o'g'il-bola do'stlari bo'lsa, ularni rashk qilmasligini so'rashadi. Bu nimaga? Menimcha pikmichalar ana shunaqa bo'lsa kerak. Men bularni yumshoqroq qilib paketga o'ragan holda, aslida bundan ham qo'pol gaplar bor, lekin paketga o'ragan holda befarosatlar deb atayman. Ular propagandaga tez uchishadi, ya'ni o'zlarining o'nglari yo'q, ularni ijtimoiy tarmoq, ya'ni social media boshqaradi. Ya'ni hozir ayollar, ya'ni yosh qizlar, ayollar emas, yosh qizlar rashksiz erkak xohlashadi. Rashksiz, ya'ni rashk qilmasin uni do'stlaridan, o'sha qizning atrofida yuradigan bolalardan rashk qilmaydigan erkak xohlashadi. Bu qanaqa ahmoqona tushuncha? Erkak borki, rashk qiladi. Bu ahmoqona tushuncha. Men boshidan videoni bolalarga maslahat berib o'tay. Agar qizingiz, yaxshi ko'rgan qizingiz ayolingiz rashk qilmaydigan erkak xohlasa, sizni rashk qilmasligingizni talab qilsa, bay. U bilan xayrlashish kerak. U hali ongi rivojlanmagan, u hali tayyor emas munosabatga. Hali sog'lom, chotki munosabatga u tayyor emas. Bilmaydi rashk aslida nima. O'zini bilgan, yoshi anchagina o'tib qolgan, yaxshi bilgan ayollar rashk nimaligini bilishadi. Rashk sevgan inson rashk qiladi. Ayniqsa u erkak bo'lsa. Erkak sevsagina rashk qiladi. Sevmasa, mana qizlarga aytib o'tamiz. Agar yaxshi ko'rgan odaminglar, yaxshi ko'rgan erkakinglar rashk qilmasa, sevmaydi. %100 fakt, rashk qilmagan odam sevmaydi. Demak, uni qiziqchi o'lib bo'lgan, просто tak yuribdi sizlar bilan, lekin rashk qilmaydi. G'arbga havas qilishadi. Mana G'arbda ham sevgi bor. Ular bir-birini rashk qilmasdan, boshqa erkaklardan rashk qilmasdan sevadi deb aytishadi. Ikkita kitob o'qigandim. Yumshoq kuch, soft power, psixologik urush, kurang propaganda degan ana shu ikkita kitob. Bular G'arbning propagandasi, hammasi absolyutni hammasi G'arbning propagandasi. G'arb shunaqa targ'ibot qilishadi. Ya'ni bizda 2-3 asr hammasi zo'r bo'lgan deb. Lekin atiga 2-3 asr oldin 1700-yillarda men 2-3 video oldini bu narsani isbotlamam ko'rsatganman. G'arb propaganda qilishadi, bizda sevgi, muhabbat zo'r bo'lgan deb, bitta qiz uchun saltanatdan voz kechgan yoki bu saltanatni bosib olgan deb. Aslida bularning hammasi yolg'on. Bunaqa hech qanaqa narsa bo'lmagan. Ular 1700-yillarda o'zining ayolini chiqarib qul qilib sotishgan boshqa erkakga. 1700-yillarda G'arb erkaklarini o'zining ayolini, o'zining bizni tilda jufti halolini chiqarib qul qilib sotishgan. Va hozir ongsiz qizlar shu narsaga uchyaptiki, G'arbda, ya'ni o'sha Yevropasida, G'arb, Yevropa davlatlarida, Amerikalarda hammasi chotki bo'lgan, ular sevgi, muhabbati zo'r bo'lgan deb. Yo'q, bularning hammasi propaganda, ularda hammasi rasvo bo'lgan, juda rasvo. Eng go'zal muhabbat bizda bo'lgan. Mana shoirlarimizning oddiy ayolni tasvirlab berishiga yoki ayolni qanchalik go'zalligini harflar, mevalar yo tabiatga qiyoslab berib qanchalik yaxshi ko'rishni isbotlashiga qaraylik. Bizda o'zimizda chotki hammasi. Bu qaysidir ongsizlarning gapiga quloq solish, bu ahmoqlik. Tamom, boshqa narsa yo'q bu yoqda. Shu uchun qizlar hali juda ham yoshi uyg'ongan bo'lsa ham hali ko'p pikmichalarni, red flaglarni ko'ryapmiz, hali yosh, panyatka ishlamaydi. Rus tilida bez panyatka ishlamaydi. Rashk nimaligini, aslida to'g'ri, sog'lom munosabat qanaqaligini bilmaydi. Haqiqiy ongi bor ayol, haqiqiy ongi bor qiz yonida как dugonasidek emas, erkak yurishni xohlaydi yonida. Dugonasidek, uni rashk qilmaydigan, mayda gunomcha yurishni emas, как erkak yurishni xohlaydi yonida. Va mana bu to'g'ri munosabat, mana bu to'g'ri panyatka. Qizlarda bo'lishi kerak bo'lgan mana shu to'g'ri panyatka. Panyatkasi yo'q odam yonida dugonasini olib yuradi. Va hurmat ham qilmaydi, yonidagi partnyorini hurmat ham qilmaydi. Haqiqiy sevadigan, manaman degan erkak rashk bilan sevadi. Agar sizni yaxshi ko'rgan ayolingiz yoki qizingiz sizdan rashk qilmaslikni talab qilsa, u bilan xayrlashing. Neki bir kun emas, bir kun baribir xayrlashasiz yoki sizni qul qilib erkaklar safidan chiqarib tashlaydi. Shuning uchun vaqtida xayrlashing. Panyatkasi bor qiz biladi, haqiqiy erkak rashk bilan sevishini. Rashk degani bu qizni qo'libga solib hamma yerdan yashirib yurish degani emas, lekin rashk boshqa erkaklardan o'sha qizni yaxshi ko'rgan, qizni yaxshi ko'rgan ayolni rashk qilish degani. Haqiqiy erkak, haqiqiy manaman degan erkak sevsa %100 rashk qiladi. Agar sizni yaxshi ko'rgan qizingiz sizdan sevib turib rashk qilmaslikni talab qilsa, u bilan xayrlashing. Yoki baribir bir kun emas, bir kun agar sizning erkakligingiz kuchli chiqsa xayrlashasiz yoki sizni zaif holatga tushirib
erkaklar safdan chiqarib tashlaydi. Haqiqiy rashk nimaligini hali ko'p qizlar bilmaydi. Rashksiz erkak xohlaydigan qiz hali ongi rivojlanmagan qiz. Hali детский понятка deydi rus tilida. Hali miyasi rivojlanmagan, nima deyotganini o'zi bilmaydi, nima qilayotganini o'zi bilmaydi. Uni ijtimoiy tarmoq, social media boshqaryapti. Chala-chala qizlar chiqadi-ku. Hayotga o'xshamagan, lekin chiqib psixologlik qiladi. Ana shunaqa chala qizlar ularni boshqaradi. Shuning uchun erkaklardan agar siz yaxshi ko'rgan qiz yoki sizning ayolingiz zaiflikni, rashk qilmaslikni talab qilsa, undan ketish kerak. Haqiqiy ayol rashk aslida nimaligini biladi.